Assalomu alaykum, birodarlar, yaxshimisizlar? Sizlar bilan man Vanik O'z. Bu videoda men qandaydir bir horror uyga kelib qoldim. Albatta, bir o'zim emas, o'rtog'im Red bilan keldik. Ha, barchalarga salom, do'stlar. Sizlar bilan birgalikda man Redman. Tanishganimdan xursandman, do'stlar. Videoga ketdik. Mana do'stim ham salomlashib oldi. Так, bolalar, короче, biza bu yerdan amallab qochib ketishimiz kerak. Like bosib, obuna bo'lib, поддержка qilamiz, bolalar. Let's go. Xo'p, endi sekin qochishga harakatni boshlaymiz. Xo'p, olg'a ketdik. Eshikni ochamiz. Kel, Red. Xo'sh, nima bor ekan bu Qochib tur. Mayli, Nima ekan? o't. Yo'q, bu yerda hamma xonalar qulf-ku. yerda? Buni qara. Voy, Van, buni qara. Nimadir bo'lib o'tdi. What the fuck? Nima bu, arvohmi? Qo'li eshikdan chiqib yotibdi-ku. Qoch! Yana eshikdan chiqib bizni Hali bizni tegmas bizga. Tegadi arvohmi u, demak, yovuz. Biz tashqarilarini tekshiramiz. Balki Nimadir orqa bordir. tomonlarda bir narsa bordir. Stop. Van, buni qara. Stop. Stop. Nima? bu? Sindiramiz. Xuddi sandiq, qochib tur nariyoqqa. Xo'sh. Yo'may, ochib bo'lmayapti. Palakat ochal. Ochal. Ha, ochildi. Birinchi xona kaliti. Xo'p, ha, boyagi xonaniki bu, tushunarli. Ha, Ketdik, ketdik, ketdik. Давай. Ochishimiz kerak. Aks holda boyagi arvoh bizni yeb tashlashi mumkin. Palakat kir. Xo'p, mana shu xona, ammo Endi buni nima ichida qilamiz? arvoh bor-ku. Короче, men chalg'itaman, sen ochasan. Ha, Man, давай. sen ochishim bilan sen qoch. Xo'p. Ay, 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 menga urildi, menga urildi. Voy, qandaydir effektdan berib yubordi menga. Hozir men uni chalg'itaman, sen qoch, Vani, kirib ol, Hop, hop, kirib ol. sen uni olib ket, olib ket. Man, qani, qani, kela qol, kela qol. Hop, kiraman men endi, bu xonada nimadir bor. Xo'p, yotoq. Bu yerda hech narsa yo'qdir. Xo'p, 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 xo'p. Mana bu nimalarni, qutilarni Vani, bu ochib juda tez ko'raylikchi. yugurar ekan. Ha, bilmadim, arvoh albatta tez bo'ladi-da. Bunda yo'q, bunda yo'q, bundayam yo'q. Bundayam yo'q. Yo-mayo, to'xta-chi. Shu yerlarda bir narsa bor. Ha, mana, mana, mana yotoqning tagi o'yilgan. Demak, yotoqni sindirishimiz kerak-da. Ochib bo'lmaydi. Yo'q, yotoqni sindirmasak, foydasi yo'q. Sindiramiz. Reyd, o'lib qolmadingmi? Yo'q, man Ikkinchi xonani kalitini topdim. keldim man. Ha, mayli, mayli, yaxshi kelgan bo'lsang, ketdik. Endi ikkinchi xonani ochamiz. Yo'q, palakatni Uni bir tashqarida joyga qoldirib qo'yib ketish keldim. kerak. Yo'q. Ha, yaxshi qilibsan. Mana bu Ha, turibdi narsani o'zi. qandaydir bir joyga qo'yish kerak. Ha, eshikdan poylab turibdi bizni. Palakat qo'yal amalda. Voy, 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 voy. Arvoh. Xo'p, mayli, mana bu xonani ochamiz tezroq, tezroq. Xo'p, bu yerda sandiqlar, sandiqlarda nimadir bormikan? Ochib ko'r, ochib ko'r. Yotoq yotsa bo'larmikan? Xo'p, bunda yo'q, bundayam, bundayam, bundayam hech qaysida bo'sh-ku sandiqlar. Ha, menimcha, bu xonada ham boyagi xonadagidek narsa bordir. Yotoqni sindirish kerak. Sindirchi. Xo'p. Vo, aytgandim-ku, mana, mana, mana ikkinchi qavat kaliti. Zo'r, zo'r. O, ikkinchi qavat, amallab chiqamiz. Ha, Ikkinchi qaysi? qavat. Menimcha, mana shu, ha, mana ikkinchi qavat yozib qo'yibdi va chiqamiz. Wow, biz ikkinchi qavatdamiz, do'stlar. Ketdik. Bu yerda hech narsa yo'qmikan? Nima bu? Qandaydir sandiq. Kimdir qamalib o'tiribdimi? Kalla suyaklar va qonlar yotibdi. Bu yer Bechora. xavfliga o'xshaydi. Bu yer qamoqxona, qulflangan. Bunga ham kalit topishimiz kerak o'xshaydi. Hamma yoqni yana bir qaytadan tekshirib Tezroq kelishimiz tekshirish kerak. Birinchi xonani tekshiramiz. Buni orqalarida hech narsa yo'q. Boshqa Yaxshi, teshik joy ham yo'q. Sandiqlar bo'm-bo'sh ekan. Ha, balki ikkinchi xonadadir. Yana bir qaytadan tekshirib ko'rishimiz kerak. Kerak, kerak. Stop! Stop! Ha, mana sandiqning topding? nariyog'ida nimadir, yana bir sandiq bor. Negadir Yo'q-e. ochib bo'lmayapti. Qani, ol. Hozir urinib ko'ryapman. Yo, boshqasini ochib yuboryapti. Ustingga chiqaymi, Hozir ustingga? Qani, qani. Yo, chiqib bo'lmaydi. Baribir ham ochib bo'lmaydi. Devorga yopishib turibdi. Hozir Ya, amallab voy, chiqib bo'lmayapti ustingga. Da, chiqib bo'lmaydi. Amallab buni ochib olish kerak. Bir ilojini topish kerak. Yo, palakat ochilmayapti yana, yana ochilmayapti. No, no, amallayman, amallayman. Xo'p, xo'p. Qani, ochil, ochil palakat. Qani, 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 qani. O, ochdim va nihoyat. Barakalla, qani. Qamoqxona kaliti. Demak, boyagi joyni ochishimiz kerak. Ketdi, Let's давай. go. Ketdi, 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 ketdi. Bilan nimaga sekin yuradi bu personaj ham? Xo'p, eshikni ochamiz. Так, bu yerdagi sandiqda nima bor ekan? Bor ekan? Ё-моё, qon, kallalar. Kallalar. Chiqish eshigining kaliti deydi. Xo'p, demak, biz Xudo xohlasa bu yerdan qochdik. Tezlash. Ha. Boyagi basharasi buzuq kelib qolmasin yana. Endi nima qilamiz? Bilmadim, eshikda mana oldida Короче. U bizni kutib turibdi. Короче, gapim eshit, Vani. Men bunaqa qilaman. Sen mana bu eshikning orqasiga berkinib tur. Men uni chalg'itaman. Sen сразу qochasan. Xo'p. Uni bir xonaga qamashga urinib Xo'p, ko'ramiz. men Давай, yashirindim. qani. Tayyor tur qochishga. Sen ham tayyor tur. Voy arvoh, bu yoqqa, man bu yerdaman. Man. Давай. Mana kelmadi-yu, kelmadi-yu. Qoch. Yo, seni urib yubordi. Kirdimi? Yo'q, kirmayapti-ku. Ma. Yo'q, men tomonga qaytmoqchi shekilli. Yo'q, qaytmayapti. Ye, ursam ham kirmayapti bu. Bilmadim, nimadir Qoch, bo'lyapti. sen qoch, Vani. Men amallab orqasidan qochaman. Xo'p. Yugurdim. Tezroq yugur. Sen ham tezroq chiq, seni yana o'ldirib Chiqaman. qo'ymasin. Hozir chiqaman. Eshikni yopib qo'ydim. E, chiqib bo'lmayapti. Va, Chiq. urdi. E, chiqdi. Kelyapti. Давай, qoch. Sen chalg'it, chalg'it, Men chalg'it. chalg'itaman. Hozir kalitni boy berib qo'yishimiz ham mumkin. Man Xo'p, orqadan ochamiz, yuraman. ochamiz. Sen tezroq kel, sen kelishing bilan men eshikni yopaman. Kelyapman. Tezlash, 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 o'rtoq, tezlash. Qani, O'tib qani? ketishing bilan Ha, bo'ldi. Ah, yopdim, yopdim. Va Ha, nihoyat. Tutolmading, kal-kal. Va nihoyat, obunachilar, biza bu yerdan qochishga muvaffaq bo'ldik. Ha, bolalar, biza horror uydan qochdik. Bu uy juda qo'rqinchli ekan, bolalar. Ha, boshimizdan o'tmagan narsani o'zi bo'lmadi. Mayli, like bosib, obuna bo'lib, kanalga, короче, поддержка qilamiz.